Darviza, bola uxladi, bola uxladi. Assalomu alaykum, voy Bobur, yaxshimisiz? Shunday yaxshi ko'raman sizlarni. Bitta narsa so'ragani kelgandim. Kecha Farizaxon история sida bir narsa qo'yuvdi, ana shuni so'ray deb keldim. Nima edi u? Endi ana арабский shiqildoq. Tavba qildim, uni nima qilasiz siz? Orzuyim bitta, Boburjon, chaqirib bering Farizani. Fariza. Ho'p, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Fariza? Ha, man sizga o'zim tashlab qo'yaman. Voy, rahmat, rosayam muxlislaring mana, har kuni ko'raman, rahmat. Qara, bola uyg'onmadimi? Choy quy. Voy tavba, Bobur Mansurov, nahotki? Bu kishi kim, xotiningizmi? Tinchlikmi? Kecha история sidan fen ko'ruvdim, soch quritgich. Shuni so'ramoqchi edim, qayerdan olgan deb. Man sizga ссылка sini tashlab yuboraman. Qachon? Bugun. Kiraman bo'lmasa. Qayoqqa? Choy ichishga? Katta xo'lasiga kiring a. Gökteki güneşin yerdeki hali. Boburjon, yaxshimisiz? Kampir hech qo'ymayapti. Shu sizlarnikidaqa family look qilmoqchi edik biz ham. Shu qorboboni rasmi bo'lsa, meni kiyimimda, kampirnikida qor qiz bo'lsa, shu sizlarnikidaqa kiyimlarni qayerdan olyapsizlar? Uzum marketdan olganmiz, amaki, Uzum marketdan. To'xtang, amakijon. Orzudagi yangi yilni nishonlang. Uzum Market yangi yil foyda to'lqini allaqachon sizni ilovada kutmoqda. Oh, Uzum marketdan olish kerakmi? Ha, Uzum market. Rahmat, tashakkur. Alo. Boburjon, yaxshimisan? Ha, amaki, yaxshimisiz? Ha, bu Uzumzorga keluvdim, Uzum market yo'q-ku, uka. Tinchlikmi? Ana amaki bor-ku, Uzumzorga boribdi Uzum marketni qidirib. Amaki, Terakzorga boring. Agar Terakzorda bo'lmasa, Paxtazorga boring. Xo'p, amaki?